ko'rish tadbiri haqida ibn sino maslahatlari manba viku ushbu mavzuni majbud tibbiy adabiyotlardan topish mumkin bo'lmadi shu bois bu o'rinda abu ibn sino fikrlarini keltirdik va unga qo'shimcha ravishda o'z kuzatuvlarimizni ham bayon qildik video rolikni boshlashdan oldin ushbu video ostida layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang o'g'il tug'ilishi sababligi deb issiqligi molligi va hamda jinsiy yaqinlik xotinning hayzdan pok bo'lishi vaqtiga to'g'ri kelishidadir urug'ning o'ng tomondan kelishi bunga yordam beradi chunki urug' issiqroq va quyuqroq bo'lib o'ng buyrakdan kelgan bo'ladi o'ng buyrak qizarroq va jigarga yaqindir erlik urug'i bachadonning o'ng tomoniga tushganda ham shunday bo'ladi xotin urug'ining hodisalari va qay tomondan kelishi ham ahamiyatlidir sovuq mamlakatlar sovuq fasl va chimoliy shamol bolaning o'g'il bo'lishiga yordam beradi buni ziddiy esa aksincha bo'ladi juda yoshi ham keksa ham bo'lmay ayni yigitlik yoshida qo'shilishi ham ahamiyatlidir o'g'il tug'ilishi uchun er ham xotin ham maxsus tayyorlanishlari kerak o'g'il tug'ish uchun xotinning urug'i quyuq va kuchli va issiq bo'lishi lozim chunki shunday urug' erlikni tezroq qabul qiladi er urug'i ham xotin urug'idan ham kuchli bo'lishi lozim bola o'g'il tug'ilishi uchun quyidagi tadbirlarni amalga oshirish zarur xotin ham er ham atir bulg'ash va oziq ovqat vositasida o'z organizmini qizdirishi kerak bir muddat jinsiy yaqinlakdan saqlanishi lozim ko'p sovuqlik ichmaslik balki choyni oz az ozdan ichib qizdiradigan yani kuchli ovqatlardan iste'mol qilishlarida darhol er o'z urug'ini sinab ko'rishi va agar urug' sovuq bo'lsa quyilguncha yuqoridagi tadbirlarni davom ettirishi kerak bo'ladi keyin chiroyli joy solinib yaxshi atirlar bilan xushbo'ylantiriladi o'ringa xursand va johil o'g'il haqida o'ylash zarur omadi <imit> kelishgan va eng yaxshi ko'rinishdagi qiyofani ko'z oldiga keltirgan holda aloqaga kirib belni bo'shatsin o'g'il ko'radigan homilador ayolning belgilari quyidagilardan iborat birinchisi ayolning rangi yaxshiroq o'zi xursand eri terisi tozaroq ishtahasi sog'lomroq homiladorlik alomatlari tinchroq bo'ladi ikkinchisi ayol o'ng tomondan o'g'irlik sezadi shu jondan homila qimirlasa bu o'g'il bola ekanligidan darak beradi uchinchisi ayolning ko'kragi kattalashib undagi rang o'zgarishi ham avval o'ng tomonda bo'ladi ayniqsa o'ng ko'krak uchi oz o'sib oldin sut keladi va oqadi quyuk va yopishqoq bo'lib suyuq va suvli bo'lmaydi to'rtinchisi ayol suti tirnoqqa tomizilib oftobga qaratilsa simob tomchisidak yoki marvarid donasidek bo'lib turib qoladi yoyilmaydi beshinchisi o'g'il bolasi bor ayolning siynasi uchida qizilig'i va o'rtadiyu qoraligi ortmaydi oyog'ining tomirlari ham qizaradi qorarmaydi o'ng tomonda tomirlarning urishi to'laroq ketma ket bo'ladi oltinchisi homilador o'rnidan turib so'ngra yura boshlaydi avval o'ng oyog'i harakatga keltiriladi sinab ko'rilgan holat bu turganda o'ng qo'lga taralib turadi o'ng ko'zi yengilroq va tezroq harakat qiladi yettinchisi o'g'il bola uch oydan keyin qiz bola to'rt oydan keyin qimirlay boshlaydi sakkizinchisi qiz bolaga yukli bo'lish belgilariga kelsak ular yuqoridagilarni teskarisidir ana videomizni o'zingiz eshitdik mana shu narsani o'zlaringiz xulosa chiqarasizlar degan umiddamiz birovga aql o'rgatish niyatimiz yo'q sog' bo'linglar salomat bo'linglar videomiz tagida bir dona layk like, va подписаться qo'ng'iroqchasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz